Alyuminiy sulfat eritmasida dissotsiyalanmagan molekulalar soni 20 ta bo'lsa, eritmadagi ionlar sonini aniqlang. Dissotsiyalanish darajasi 75%. Suvning dissotsiyalanishi va gidroliz jarayonini hisobga olmang. Berilishini yoza olamiz. Demak, alyuminiy sulfat dissotsiyalanayotgan ekan. Dissotsiyalanish bu ionlarga ajralish. Demak, alyuminiy sulfat dissotsiyalansa, alyuminiy ioni va sulfat ioni hosil bo'ladi. Endi alyuminiy 2 ta bo'lgani uchun 2 ta alyuminiy ioni, sulfat 3 ta bo'lgani uchun 3 ta sulfat ioni hosil bo'ladi. Alyuminiy sulfatni hammasi dissotsiyalanayotgani yo'q. Bir qismi dissotsiyalamayapti va bir qismi dissotsiyalanyapti. Qattan bildi. Demak, masalada dissotsiyalanish darajasi 75% degan. Demak, 75% dissotsiyalanib, qolgani dissotsiyalanayotgani yo'q. Ya'ni ionlarga ajralmayapti qolgani. Topish kerak hosil bo'lgan ionlar sonini topish kerak. Buning uchun alyuminiy sulfat dissotsiyalangani qanchaligini bilishimiz kerak. Shu orqali topamiz. Dissotsiyalanmagan alyuminiy sulfat 20 ta ekan, shu berilgan. Demak, 20 ta alyuminiy sulfat dissotsiyalanmagan bo'lsa, u 25% bo'ladi. Chunki 75% dissotsiyalanyapti. 100% dan qolgani 25%. O'sha 25% dissotsiyalanmayapti. Demak, 20 tasi 25% bo'lsa dissotsiyalanmagan, 75% qancha? Ya'ni dissotsiyalangani 75%, shu qancha? X topish uchun proporsiya qilamiz. 20 ni 75 ga ko'paytirib 25 ga bo'lamiz. 75 bilan 25 qisqarib ketadi 3, 20 kira 3. Demak, 60 ta alyuminiy sulfat ekan. Koeffitsiyenti 1, bu ionlarning umumiy koeffitsiyenti 2, 3 bo'lsa 5. Demak, ionlarni topish uchun x'ni topish uchun proporsiya orqali 60 ni 5 ga ko'paytirib 1 ga bo'lamiz. 60 ni 5 ga ko'paytirib 1 ga bo'lsa 300. 300 ta ion hosil bo'libdi. Bu ham ion, bu ham ion. 300 ta ion hosil bo'libdi. Endi buni alohida topsa ham bo'ladi. Ya'ni alyuminiy ionni, sulfat ionni alohida topib qo'shsa ham bo'ladi, baribir son chiqadi. Ya'ni alyuminiyning koeffitsiyenti 2, sulfatning koeffitsiyenti 3. Alohida topsa ham bo'ladi. 62 ko'paytirsa 120, 1 ga bo'lsa 120 bo'ladi. 60 ni 3 ga ko'paytirib 1 ga bo'lsa 180. 120 ga 180 qo'shsa 300 bo'ladi. Baribir 300 ta ion chiqadi. Qanaqa ishlasa ham. To'g'ri javob D varianti.